Hozir siz ko'rgan dahshatli avtohalokat sabab Cobalt yo'lovchisi shifoxonada o'lim bilan kurashmoqda. Ushbu yo'l transport hodisasi Surxondaryo viloyatining Sho'rchi tumanida ro'y bergan. 17 noyabr kuni soat taxminan 22:30larda 1989-yilda tug'ilgan Lacetti haydovchisi o'zidan oldinda ketayotgan avtomobilni noto'g'ri quvib o'tib, qarama-qarshi yo'nalishga chiqib ketishi natijasida 1989-yilda tug'ilgan Cobalt haydovchisi bilan to'qnashadi. Mazkur avtohalokat ko'chaga o'rnatilgan kuzatuv kamerasiga tushgan. Lacetti haydovchisining qo'pol qoidabuzarligi sabab mazkur dahshatli voqea yuz berdi. Rasmiylarning xabariga ko'ra, Cobalt mashinasidagi yo'lovchi og'ir tan jarohati bilan tuman tibbiyot birlashmasiga yotqizilgan. Hozirda holat bo'yicha mas'ullar tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Eslatishdan va takrorlashdan hech ham charchamaymiz. Yo'l xatoni kechirmaydi. Siz ushbu qoidaga amal qilmadingizmi? Nafaqat o'zingiz, balki boshqalarning ham hayotini xavf ostiga qo'ygan bo'lasiz.